Assalomu alaykum, подписчик lar. Ovoz yuribsizlarmi? Kanalda yangi bo'lsa, bir like bosib ketamiz. Yana, xudo xohlasa, yana bir mijozimizni uyine eshik va oynalarni boshladik yine. Karkaslarını dokib ishlab qo'yibmiz. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Eshiklarga сетка xizmatlarimiz ham bor. Подоконник lar ham har xil размер idan bor. Ya, klientlarning xohishiga qarab har tur plastiklardan oldirib qo'yibmiz, xudo xohlasa, Unico Plus, Sera Plus, Leader Plus, Aqua, klientlarning xohishiga qarab ishlab beraveramiz. Oynalarga сетка xizmatlarimiz ham bor. Kimga kerak bo'lsa, pastda telefon nomerlarini qoldiramiz. Telefonlashib, xabarlashib kelaverasizlar. Oynalarga 100% garantiya beriladi. Hammasini 100% metallari bor. Kelib magnit qo'yib ko'rib olishlaringiz mumkin. Yine, xudo xohlasa, hamma yerine qo'yib ko'raverasizlar. Bir yerine qo'yib turibdi demaysizlar. Yine o'zlaringiz ham kelib bir qator o'zlaringiz uchun tekshirib olsanglar bo'ladi. Hamma yerine garantiya beriladi. Oynani sifatini, качество sini 15 yil garantiya beriladi. Yine sirtdan qo'ysanglar ham ma'lum bo'ladi o'zi. Metal bor yo'q yine. Hamma yerine garantiya beriladi. Лист kesib berish xizmatlarimiz ham bor. Kimda kerak bo'lsa, xabarlashib kelaverasizlar. Adres Qirg'izobodda.